Maktabgacha ta'lim sohasida misli ko'rilmagan o'zgarishlarni bugun har bir yurtdoshimiz sezib, kuzatib turibdi. Ta'limning poydevori hisoblangan maktabgacha ta'lim tizimiga davlat tomonidan katta e'tibor qaratilib, soha rivoji uchun keng qamrovli islohotlar amalga oshirilmoqda. Qator qonunlar, farmon va qarorlar qabul qilinib, ta'lim-tarbiyaning asosi bo'lgan maktabgacha ta'lim tobora taraqqiy etib bormoqda. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni kun sayin ortib, ularga bolalarni qamrab olish darajasi oshmoqda. Tumanimizda barpo etilayotgan ta'lim-tarbiya maskanlari zamonaviy ko'rinish kasb etmoqda. Eski binolar o'rniga yangilari qurilmoqda. Ba'zilari qayta rekonstruksiya qilinib, bolajonlarimizning sifatli ta'lim-tarbiya olishlari uchun barcha imkoniyat hamda shart-sharoitlar yaratilmoqda. Shuningdek, sohada xususiy sektorning ulushi ham yil sayin ortib bormoqda. Tadbirkorlar o'z mablag'lari va bank kreditlari evaziga zamonaviy binolar qurib, soha rivojiga munosib hissa qo'shmoqdalar. Toshyop ovuli hududida joylashgan davlat xususiy sherikchilik asosidagi Zebo maktabgacha ta'lim tashkiloti fikrimizning yaqqol dalilidir. Mazkur nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining loyiha qiymati 2 milliard 956 million 845 ming so'm bo'lib, shundan 2 milliard 227 million so'm o'z sanoat qurilish bank tomonidan ajratilgan imtiyozli kredit mablag'laridir. Ushbu mablag'lar hisobidan Toshyop ovuli hududida yangi, zamonaviy ko'rinishga ega, barcha qulaylik sharoitlar yaratilgan 100 o'rinli ta'lim-tarbiya dargohi bunyod etildi. Ushbu tashkilot bunyod etilishi bilan 14 ta yangi ish o'rni yaratildi. Barchamizga ma'lumki, yurtboshimiz o'z faoliyatining dastlabki kunlaridanoq yosh avlodning ta'lim-tarbiyasining asosiy bo'g'ini bo'lgan maktabgacha ta'lim sohasiga kuchli e'tibor qaratdi. Buning nazarida tumanimizda ham ko'pgina ishlar amalga oshirildi bugungi kunga qadar. Maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil qilingan yillari dastlabki kunlarida tumanimizda bor yo'g'i 37 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud edi. Qamrov ko'rsatkichimiz esa 25% ni tashkil qilardi. Hozirgi kunda tumanimizda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining umumiy soni 115 tani tashkil qiladi. Bulardan 51 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 4 ta davlat xususiy sherikchilik asosida va yana 60 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz mavjud. Hozirgi kunda qamrov ko'rsatkichimiz esa 67% ni tashkil qiladi. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida barcha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilgan. Shuning bilan bir qatorda tarbiyachilar o'z vaqtida o'z malaka bilim ko'nikmalarini oshirib kelmoqda. Bundan tashqari har hududlarimizda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining tarbiyachilarining malakasini oshirish yo'lida har hududlarimizda amaliy seminarlar o'tkazilib kelmoqda. Bundan tashqari bolajonlarning ta'lim tarbiyasini yanada bundan ham mukammal yaxshilash maqsadida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida har bir bola bilan rivojlanish xaritasi yo'lga qo'yilgan. Rivojlanish xaritasida har bir bolaning o'zlarini o'zlashtirish darajasi tarbiyachi tomonidan baholab boriladi va keyingi o'rta guruh, katta guruhlarga bilim ko'nikma darajasiga asosan yo'naltiriladi. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim tashkilotlarida chet tillarini, xorij tillarini bolajonlarga o'rgatish maqsadida chet til o'qituvchilari biriktirilgan. Ular o'zlarining o'z rejasi asosida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tarbiyachilarga ta'lim-tarbiya berib kelishmoqda. Xorijiy tillardan ko'proq ingliz tili va rus tiliga ko'proq urg'u berilgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarida. Aytish kerakki, davlatimiz rahbarining maktabgacha ta'lim tizimini yanada rag'batlantirish va rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida maktabgacha ta'lim tizimini tubdan isloq qilish va takomillashtirish, maktabgacha ta'lim tashkilotlarini davlat tomonidan boshqarishning samarali tizimini yaratish hamda uning moddiy texnik bazasini mustahkamlash borasida tizimli ishlar qilinmoqda. Ushbu qaror bilan maktabgacha ta'lim tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha dastur tasdiqlanib, uning doirasida maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyatini tizimli tashkillashtirish, qurish, rekonstruksiya qilish va mukammal ta'minlash borasidagi ishlar olib borilmoqda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-2022 yillarda O'zbekiston Respublikasining ijtimoiy va ishlab chiqarish infratuzilmasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2020 yilgi investitsiya dasturi asosida Amudaryo tumani
Tumantoshob ovuli hududida joylashgan 13-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti filiali binosini rekonstruksiya hisobidan yangidan qurish ishlari sifatli tarzda yakuniga yetkazildi. Bino 90 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, umumiy qiymati 2 milliard 685 million 600 ming so'mlik qurilish ishlari bosh pudratchi Mang'it servis mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirildi. Zamonaviy ko'rinishga ega mazkur 2 qavatli bino foydalanishga topshirilishi bilan Amudaryo tumani hokimining 2020 yil 3-dekabr kungi maktabgacha ta'lim tashkilotiga yuridik shaxs maqomi berish to'g'risidagi qaroriga asosan ilgari filial sifatida ish yuritgan mazkur muassasaga 51-sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti sifatida mustaqil yuridik shaxs maqomi berildi. Bugungi kunda 51-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida 3 asosiy guruh tashkil qilingan bo'lib, ushbu guruhlarga hududdagi 90 nafar bolalar qamrab olingan va ta'lim tarbiya olmoqdalar. Barmoq, barmoq, dum dum dum, qo'llarimiz chiroyli, aylantiramiz, aylantiramiz. Keyin qasak chalamiz. Panimayiz pa udram, Сонсу всюду светит нам, станет все ребята в круг, сколько рядом добрых рук, край, в котором мы живем, солнечный счастливый дом, сколько братьев и сестер, снежных гор, пестрых рых, милая розовый простор, дорог он нам навек. Musiqachi serlar yosh, xohlasang rasm chiz, aktor bo'lmoqchimisan? Qo'llar 5 taza biz, kompyuter asri bu, kerakli dasturlar tiz, haqqa cheksiz zor foydang, qo'llar 5 taza biz. Mening otim qadirg'och, eshigingni tezroq och, eshigingni otmasang, tomdingni sotmasang, ashulalla aytmayman, uchib ketib qaytmayman. Ta'kidlash kerakki, bugungi kunda Amudaryo tumanida maktabgacha ta'lim tashkilotlarining umumiy soni 115 tana tashkil qiladi. Shundan 51 tasi davlat, 4 tasi davlat xususiy sherikchilik asosidagi va 60 tasi oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari hisoblanadi. Mazkur ta'lim tarbiya muassasalariga bolajonlarni qamrab olish ko'rsatkichi yil sayin ortib bormoqda. Bugun tumanimizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan bolalar soni 11211 nafar bo'lib, qamrov ko'rsatkichi 67.2% ni tashkil etadi. Joriy yilning yakuniga qadar ushbu ko'rsatkichni 67.4% ga yetkazish rejalashtirilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 10-yanvar kungi 45-65 sonli prezident qaroriga asoslanib, bizning 51 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotimiz qurib, foydalanishga topshirildi. Bizning 51 maktabgacha ta'lim tashkilotimiz Toshyob UFIda joylashgan bo'lib, hozirgi kunda 90 nafar tarbiyalanuvchini qamrab 18 ta xodimni ish bilan ta'minladik. Hozirgi kunda tashkilotimizda 90 nafar bola tarbiyalanmoqda. Ushbu yil maktabga tayyorlov guruhimizning 30 nafar tarbiyalanuvchisini kuzatib, yanada qamrovni kengaytirib, qisqa muddatli guruhlar tashkil qilib, 0-chi sinflar tashkil qilinishiga o'z hissamizni qo'shib, ushbu hudud bolalarining qamrovini oshirishga o'z hissamizni qo'shamiz. Joriy yilning 12-iyun kuni Amudaryo tumanidagi 20-sonli umumiy o'rta maktabni 2001 yilda tugatgan sobiq bitiruvchilarning maktabni bitkazganiga 20 yil to'lishi munosabati bilan uchrashuv tadbiri bo'lib o'tdi. Ushbu dargohni 20 yil muqaddam tamomlagan sobiq o'quvchilar diydorlashuvi maktab binosida tashkil etildi. Uchrashuvda maktabning 50 nafar sobiq o'quvchilari hamda ularning ustoz murabbiylari Dilbar Bolyozova, Munavvar Matchonova, Jamila Yakubova, Gulnora Bekniyazova, Umid Yakubjanov, Rohatoy Raimova, Anabibi Sobirovalar qatnashdilar. Maktab o'quvchilari tomonidan tashkil etilgan uzoq yillik sinfdoshlar uchrashuvi bayram tantanalariga aylanib ketdi. Tadbirning tashkiliy qismi maktab binosida o'tkazildi. Sobiq o'quvchilar tomonidan maktab kutubxonasiga kitoblar jamlanmasi sovg'a qilindi. Tadbirda yoshi ulug' ustozlar, faxriy o'qituvchilar so'zga chiqib, sobiq o'quvchilarni 20 yillik uchrashuv bilan muborakbod etdilar. Ularga maktab hayoti, o'quvchilik yillariga doir qiziqarli ma'lumotlar, hayotning totli onlari xususida iliq fikrlarni bayon etdilar. Sobiq sinfdoshlar ham oltin yoshlikning unutilmas lahzalari, qadr-qimmat, ustozlarga e'zozlar haqida dil izhorlarini bayon qildilar.
Zamonaviy jihozlangan xonalarda ilm olayotgan bugungi kun o'quvchisiga havas bilan qarashar ekan, bugun yurtimizda ilm fan va texnologiyalarning bugungi global dunyoda jadal o'sishi, yoshlarga keng imkoniyatlar yaratilib, ularning iste'dodi va qobiliyatlarini to'liq amalga oshirishga alohida e'tibor qaratilayotganligini ta'kidlab o'tdilar. Bolalik davrining oltinga teng damlari o'tgan sinfxonalarda faxriy o'quvchilar beg'ubor damlar zavqini qo'msab, ushbu kun bolalikning rangin dunyosiga sayohat qilishdi. Sinf partalarda o'tirar ekan, maktab davrida kechgan qiziqarli voqealar, ajoyib sarguzashtlarni miriqib eslashdi. Sinfdoshlarning sog'inchilik diydorlashuvi uzoq yillar xotirada muhrlanib qoladigan darajada yuqori saviyada o'tkazildi. Uchrashuv jarayonida dil so'zlari bir-biriga ulanib ketdi. Shoh-shodonlik avj olib, kuy-qo'shiqlar yayradi. Mana bugun 20 sonli o'rta maktabda 1984-yil tug'ilgan o'quvchilarimizni 20 yillik yubiley bo'lyapti. Shu bayramingiz hammangizga qutlu muborak bo'lsin. Mana de bayramlardan yana ko'psini ko'rish nasib etgay. Mana shu o'g'il qizlarimga baxt, saodat tilayman. Bizani yo'llarimizni, bizani izlarimizni berish nasib etgay. Xudoim ishlarda muvaffaqiyat, hammasini oilasida sog'lik, salomatlik tilayman. Bütün alamını yardlı kağışını xatarında bizənəm, balalarımızını, qızlarımızını, bütün alamını yardlı qasın. Yurtumuzda tınçlıq, amanlıq, xatircəmlik olsun. Mənə bugün Amderətman Xalq Təlimi Bölümüqə qaraşlı 20-ci san məktəbqə 1991-ci yılı məktəbnin birinci sınıfıqə qabıl qılınıb, 2001-ci yılı məktəbni tamamlayan oxuçularımızın bugün 20 yıllık yübiley keçəsi. Men bu o'quvchilarimning barchasini mana shu yubiley kechalari bilan tabriklayman. Ularning keyingi hayotlarida va ishlarida omad, baxt tilayman. So'ngra uchrashuv Afruza kafesida davom ettirilib, dildan suhbat qurishdilar. Mana bugun Mang'it shahridagi Afruza kafesida tumanimizdagi 20 sonli maktabni bitirgan bitiruvchilar oradan 20 yil o'tib diydorlashish baxtiga musharraf bo'lmoqdalar ustozlari bilan, do'stlari bilan 20 yillik yubiley tantanasini birgalikda o'tkazish baxtiga musharraf bo'lmoqdalar. Barcha diydor kechasini ishtirokchilariga bugun maktabni, bolalikni, ustozlarni, sinfdoshlarni sog'inib yig'ilishgan barcha do'stlarga yubiley muborak bo'lsin deymiz. Sinfdoshlari o'rtasidagi do'stlik tuyg'usi insonni ma'naviy qo'llab-quvvatlovchi, uning og'irini yengil qiluvchi, ruhiyatini ko'taruvchi, o'ziga ishonch orttiruvchi kuch hisoblanadi. Insonda do'stlik, birodarlik, o'zaro ishonch tuyg'ulari darhol yuzaga kelib, o'z-o'zidan mustahkamlanib qolmaydi. Do'stlik tuyg'usi yillar davomida sayqallanib keladi. Maktab davridanoq bir-biri bilan yor-birodar bo'lib qolgan do'stlar bugun bir dasturxon atrofida shirin xotiralarni, beg'ubor damlarni eslab maroqli hordiq chiqardilar. Mana bugun o'quvchilarimni 20 yillik uchrashuv ekan. Mana shu uchrashuv bilan tabriklayman. O'quvchilarimni faxrlanaman. O'quvchilarimdan kimdir shifokor, kimdir harbiy, kimdir buxgalter, bosh hisobchi, yana kimdir banker bo'lib ishlamoqda. Men bu o'quvchilarimga faxrlanaman. Bunga ham bilan tabriklayman.